Masalan, hozir bularni aqiqa qilishi Allohga вообще kerak emas. Aqiqa qilish bularni o'ziga kerak. Nimaga? Chunki Rasululloh alayhisalom aytganlarki, aqiqa bilan go'dak bola garovga olinadi. Qoni qoniga, joni joniga, terisi terisiga, suyagi suyagiga badal bo'ladi. Ya'ni aqiqa qilingan bola inshaalloh hayoti davomida yomonlikka yo'liqmaydi inshaalloh. Yiqilib tushib boshi mancha yoriladigan bola bo'lsa, aqiqa qilingan bo'lsa shilinadi xolos. Aqiqa qilingan bola fazilatli bola bo'ladi. Fazilatli bola degani yaxshi bola bo'ladi. Duo olgan bola bilan duo olinmagan bolani orasida juda katta farq bo'ladi. Shuning uchun bolaga ko'p duo qilish, ey ota-ona deydi, bolangni qarg'ama, duo qil deydi. Ey ota-ona deydi, bolangni haqqiga ko'p duo ol deydi. Ahli fazil, yaxshi insonlarni ko'rdingmi, bolamni duo qiling deyish kerak. Chunki kimni duosi ijobat bilmaymiz biz. Biz katta sallan kiyib olib mehrobda o'tirganimizdan balkim bizni duomiz ijobat basdir. Balkim bitta joyda temir.